Hamda o'zlarini ajoyib xizmatlari bilan butun respublikamizni har insonni ko'nglidan joy olgan, halol xizmatlari bilan har bir insonga qachon kim yo'qlab borsangiz, labbay deb kutib oladigan ajoyib insonimiz, oltin tasmalarga muhrlayotgan, kamida 100 yillik kafolat bilan muhrlab berayotgan video muhandis ukamiz Artur video studiyasiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hammalaringizga bugungi shodiyona kun muborak bo'lsin deb davramizdagi barcha mehmon Tasvirlarni yana bir bor ta'kidlab o'tamiz. Allaqachon o'zining video tasvirlarga muhrlab borishni boshlagan, eng so'nggi foto va video kameralar bilan jihozlangan, nafaqat viloyat, respublikada ham millionlab muxlislarga ega bo'lgan, kamerachilar orasida doimo ko'rik tanlovlarda peshqadamlikni qo'ldan boy bermay kelayotgan Artur video studiya bilan bugun to'yimiz yana ham sifatli va yillar o'tib ham ushbu tasmalarda jonli ijrosini yo'qotmay turishiga aminmiz. Eslatib o'tamiz, azizlar, kechamizni bir umrga muhrlab, esdalik sifatida sizga taqdim etayotgan shahrimizning, viloyatimizni ko'zga ko'ringan eng ajoyib studiyalaridan hurmatli do'stimiz Arturbek boshchiligidagi Arturbek video studiyasi bugun sizning xizmatingizda bo'lishadi. Demak, bugungi fayzli davramizni tumanimizni eng oldi video studiyalaridan biri bo'lgan Atirjon video studiyasi kechamizni asta oydinli tasvirga olib boradi. Har galgidek sizni kutgan Umrlik video tasmalarga professional studiyo. Tumanimizda nomer 1 video studiyasi. Qolaversa, bir-birdan malakali, chaqqon video tasvirchilarga ega bo'lgan Artur video studiyasi oqshomni astoydil kameraga muhrlab bormoqda. Bilingki, sifatli tasvir bu to'g'ri tanlov. Azizlarim.